Azizlar, assalomu alaykum. Yana bir bor sizlar bilan ko'rishganimdan juda ham xursandman. Bugungi navbatdagi savolimiz, bu savolni kechagi kunda O'zbekistondagi Jahon tillari universitetiga borganimda talabalar tomonidan berilgan ajoyib savol. Bu narsani muxlislarimizga ham manimcha qiziq bo'ladigan niyatda shu savolni qaytarib o'tmoqchi edikki, bir Sardor ismli talaba savol berdilarki, Murod aka, agar siz ko'chada pulsiz, tanish bilishsiz qolib ketdingiz. Mana hozir hamma narsani yo'qotdingiz demoqchi-da. Hamma narsani yo'qotdingiz, pulingiz ham yo'q, tanish bilishingiz ham yo'q. Noldasiz. Nimadan boshlardingiz degan savol berdi. Men aniqlik kiritib oldimki, Sardor dedim. Lekin shu Murod Nazarov bo'lsa, yana shu kallam joyida bo'ladimi? Shu kallam qoladi, lekin pulim, tanish bilishim hech nima qolmasdi, aytsam shunday dedi. Ya'ni bu ajoyib, juda ham ajoyib savol deb o'ylayman, chunki mana shu savol orqali ularga beradigan javobim, ularga bo'ladigan haqiqiy maslahatim bo'ladi. Ya'ni biz yoshlar pulimiz bo'lmasa, tanish bilishlarimiz bo'lmasa nima qilardik degan javobni olish uchun berilgan bu savol. Hech qachon shu paytgacha bu savolni menga berishmagan, o'sha kuni ham chiroyli javob berishga muvaffaq bo'ldim va o'zim ilhomlandim bu savolni naqadar nima deydi, o'zgachaligiga. Chunki haqiqatan ko'pchilik joyida savol berishgan, agar hamma narsangiz yo'qotsangiz, pullaringiz bo'lmasa, nimadan boshlardingiz deb. Lekin puldan tashqari tanishlaringiz ham bo'lmasa, hech kimingiz bo'lmasa, nimadan boshlaringiz degan savolni birinchi marta eshitdim. O'sha paytda qattiq o'ylandim. Haqiqatan nimadan boshlardim degan, qisqa muddat ichida nimadan boshlardim degan bir yechimlarni qidirishga tushdim. Bilasizlarmi nima qilardim? O'sha kuni ham javob berdim, yana hozir javobim qaytaramanki, oddiy joyga bo'lsa ham ishga kirardim. Bu balkim restorandir, bu balkim qanaqadir yirik o'sha supermarketlar korzinka bo'ladimi, makro bo'ladimi, yoki qanaqadir bir katta korxona, lekin oddiy ishga kirardim. Oshpaz bo'libmi, hattoki yuk tashuvchi bo'libmi, qo'riqchi bo'lib, farqi yo'q. Qaysi ishga olishsa, o'sha ishga kirardim. Xo'sh, keyin nima qilardim? Bir nimadan boshlash kerak-ku. Shuning uchun har qanday ishga olishsa, ishonch bildirib, o'sha zimmamga yuklatilgan ishni a'lo darajada bajarishga harakat qilardim. Ya'ni menga o'sha va'da qilingan maoshni to'la to'kisligicha halollash uchun, o'sha olayotgan maoshimga yarasha qiymat berishim uchun o'sha mehnatimni, muhabbatimni, mehrimni berib, birinchi navbatda o'sha ishimni ipidan ninasigacha chiroyli qilib amalga oshirishga harakat qilardim. Ofitsiant bo'lsam, qo'riqchi bo'lsam ham, yuk tashuvchi bo'lsam ham, yoki qanaqadir hisobotchimi, yoki oddiyki o'sha hujjatlarni o'tdan o'tga olib borib beruvchimi, farqi yo'q. Qaysi ishni berishsa, albatta o'zimga yoqadiganroq ish bo'lishi kerak, lekin shu narsani chiroyli qilardim va albatta aytdimki, nima deydi, yaxshi kompaniya bo'lishi kerak. Bir narsaga nima deydi, katta loyihalari bor, yana kelajakka intilayotgan kompaniya, o'sayotgan kompaniya bo'lishi kerak. Va o'sha joyda o'zimni ishimni qilishimdan tashqari, o'zimni ishimni zo'r qilib qo'yishimdan tashqari, oiligiga ham qaramasdan o'sha yerdagi hamkasabalarimga ham yordam berishga harakat qilardim. Ularni ishini qilib emas, ularga qanaqadir maslahat berib, ularga qanaqadir nima deydi, bir turtki berib, ularni ishi o'xshashi uchun aql o'rgatib emas. Men aql o'rgatsam, masalan, hech kim o'zi aql o'rgatsa yoqmaydi o'zi. Ishlab turib yana yonimdagilarga bir narsani aql o'rgatsam, unda meni yomon ko'rib qolishadi. Yo'q. Ya'ni o'zim ishimni zo'r qilib qo'yganimdan tashqari, hamkasabalarimni ham ishi yaxshi bo'lish uchun hissa qo'shishga harakat qilardim. O'sha nima deydi, jamoada mehrga, hurmat qozonishga harakat qilardim. Men o'sha yerdagi hamkasabalarimni yaxshi ko'rsin, hurmat qilishsin. Bu o'zidan tashqari qolganlarga ham
hissi qo'shishga qolganlarni ham nima deydi anu nima deydi qadrlayapti bularni ham bir nima deydi bularga ham nisbatan qayg'uryapti degan bir o'zimga yarasha mehr qozonishim kerak va undan tashqari agar aqlim o'sha hozirgi bo'lsa o'sha dunyoqarashim hozirgidek bo'lsa faqatgina pulim tanish bilishim yo'q o'sha boshlig'imga ham aql o'rgatmagan holda qanaqadir turtki berib xuddi anavi ayolni eridan aqlliroq bo'lsa ham lekin erini aqlli qilib ko'rsatish uchun qanaqadir shundoq tayyorlab beradiyu g'oyalarniki eri xuddi o'zi u narsani muallifidek faxrlanib bir narsa qilib qo'ygandek xursand bo'lishadi ya'ni dono nima deydi zehnli chiroyli aqlli ayollar hech qachon eriga aqlliligini ko'rsatmasdan o'zini g'oyalari bo'lsa ham xuddi eriga taqdim qilgandek man ham xo'jayinga boshlig'imga sekin sekin mana shunaqa g'oyalar berishni boshladimki mani boshlig'im o'ssin mani boshlig'im katta natijalar ko'rsatsin mani boshlig'im yangi lavozimlarni egallasin shunda albatta o'sha boshlig'im mani ham ko'taradi man keyin yana o'sha yangi lavozimga chiqqanimda yangi lavozimda ham ishimni qoyil qilib qo'yib turib o'sha yerda ham xuddi shunaqa qolganlarga ham sekin sekin yordam berishga harakat qilib qolganlarni ham chiroyli turtkilar bilan chiroyli g'oyalar bilan ularni ham qayg'urib yordam berib o'tdagi boshlig'imni ham yana xuddi shunaqa yordam berardim u boshlig'im o'sgan sari va mendagi potensialni g'oyalarni borligini bilib turib bunaqa xodimlarni o'zi hech qaysi yaxshi jamoa nima deydi tashlab qo'ymaydi bu bolada potensial bor ekan deydida o'zi sekin yana bu qo'lidan ko'proq ish kelar ekan deb kattaroq ish berishga taklif qiladi va shu nima deydi tarzda ketib bir kun shunaqangi vaqtlar ham keladiki hattoki kompaniyani eng katta boshliqlari yoki bo'lmasam hattoki o'sha asoschilari ya'ni uchuvchilariga ham yetib borish mumkin va berayotgan takliflari xuddi o'sha chiroyli qilib yetkazilsa o'sha kompaniyani qayg'urilgani hisobiga kompaniyani o'sishiga olib keladigan ham takliflar ham o'sha narsani bajara olishligimiz bilan o'sha narsa qo'limizdan kelishligini amalda ham ko'rsatib berishimiz bilan albatta eng katta o'sha hattoki kompaniya egalari ham asoschilari ham sizga yana eng katta lavozimlarni berishga harakat qiladi va shu darajagacha yetadiki balkim siz kompaniyani asoschisidan da ko'proq balkim narsa bilishingiz mumkin ya'ni men aytmoqchimanki qaysidir kompaniyaga ishga kirsam o'sha kompaniyani eng katta boshlig'i asoschilaridan ham balkim mani fikrlarim ko'proqdir nima deydi bilarman qanaqa qilib bu kompaniyani yanada ham mashhur qilib yuborishlikka lekin aqllilik qilmasdan judayam chiroyli qilib yetkazgan hisobiga o'sha kompaniyani asoschilari o'zi bundoq bekordan bekor tadbirkorlar ham ahmoq bo'lmaydi ular ham biladi bu kuchli inson kompaniyamizga yana ham ko'proq foyda keltira oladi kompaniyamizni o'sishiga katta hissa qo'sha oladi deb turib o'zi yo'q juda ham katta oylik berishga taklif qiladi chunki qo'rqadi ketib qolmasin deb ketib qolmasin boshqa joyga ketib qolmasin bu nahotga qayerdan keldi xudo berdi deb saqlaydi avaylaydi parvarishlaydi hurmat qilib yonida olib yurishga harakat qiladi katta oylikni ham berish yoki hech bo'lmasa hattoki ulush ham berish mumkin kompaniyada kompaniyada mayli 5% bersin mayli 3% bersin yoki 10% bersin hammasiga nima deydi haligi rozilik bildirtirib mehr bilan odam ishlayversa o'zi kompaniyani o'sha asosiy boshliqlari asoschilari o'zi biladi bu katta ish qilsangiz rostakam man ishni yaxshi qilib qo'ysam qo'rqadi bu bola ketib qolmasin kompaniyamizni yo'qotish bo'ladi o'shaning uchun 10% yoki 5% kam berolmaman bunga keyin shunga 30% bera qolay deydigan paytlar ham keladi va shunda Sardor savol berdiki murod aka nimaga siz o'sha kompaniyaga o'sha kirganingizdan keyin ketmasmi deysiz o'zingizni biznesingizni ochmasmi deysiz deb javob berdimki Sardor dedim agar u kompaniya katta kompaniya bo'lsa u kompaniya agar o'sadigan yoki o'sayotgan kompaniya bo'lsa u kompaniya mani mehnatlarim mani hissam bilan birgalikda o'sadigan bo'lsa man ham o'samanku u kompaniyani daromadi o'sadigan bo'lsa mani ham daromadlarim o'sadiku u yerdan ketmasam ham bo'ladi bemalol dedim agar judayam endi shunaqangi darajaga yetgandan keyin kompaniyani egasini o'zi alohida biznes qilishga arziysan alohida biznes qilgin san yangi bitta loyiha qilginki o'sha yerda
biz bilan keyinchalik hamkor bo'lasan degan paytlar ham keladi o'zi. Aks holda nima kerak bor? O'sayotgan katta kompaniyada mana ham darajam, mana ham unvonim o'sha yerda o'ssa, mana ham maoshlarim boshqa taraflama o'ssa. Ketishi bir xillarda ilojisiga aniqmiddi, bir qanaqasi ham yo'q, keragi ham yo'q. Ya'ni aytmoqchimanki, bir narsaga erishilayotgan paytda oddiy narsadan boshlab bo'lsa ham maksimal darajada mehr berib, maksimal darajada shu kompaniya haqida, uni jamoasi haqida qayg'urib, shu kompaniyaga o'sishiga hissa qo'shgan saringiz, darajangiz ham oshaveradi. O'zidan o'zi pul ham keladi. Ish jarayonida o'zidan o'zi tanishlar ham keladi. Va mana shu tanishlar, mana shu sizning pulingizni ko'payishining hisobiga ertaga o'zingizni yurishtirishingiz, o'zingizni o'sha nima deydi, har xil imkoniyatlaringiz ko'payganini hisobiga siz yana ham ko'proq qiymat yaratishni boshlaysiz. O'shaning hisobiga kompaniya bilan birga o'ssa bo'ladi, yoki bo'lmasam alohida keyinchalik yangi o'zingizni shaxsiy biznesingizni ham ochsangiz bo'ladi. Mana masalan ochsam bo'ladi. Bizani kompaniyada ham, mana Murad Buildingsda ham men faxrlanaman. Bir necha xodimlarimiz bizda ishlab, hammasi har xil shu lavozimda ishlagan bo'lishiga qaramasdan, ulug'aygandan keyin, yetuklik yetgandan keyin ba'zilari kelib, alohida biznes qilmoqchiman deganda hech qachon qarshilik ko'rsatilmaydi. Albatta bemalol fotiha qilib, chiroyli qilib duo qilinadi agar haqiqatdan bu hamkasabamiz yetuklikka yetishgan bo'lsa, mustaqil biznes yuritishga imkoniyatlari bo'lsa, tajribasi yetarli bo'lsa, kuchi yetarli bo'lsa va kompaniyamizga kuchlilik qilayotgan bo'lsa, ya'ni biz unga uni imkoni darajasidan kamroq miqdorda nima deydi, o'sishga, o'zini takliflarini, o'zining tashabbuslarini ko'rsatishga imkon yaratib bermayotgan bo'lsak, uni o'sha o'tirishdan foyda yo'q. O'shaning uchun ko'pchilik hamkasabalarimizga ham, qo'limda ishlagan bolalarga ham ko'piga oq fotiha berganman. Ular kamida mana hozir mustaqil biznesi yuritsalar-da, kamida hurmatimiz joyiga qo'yib, qanaqadir bir xizmatimiz bo'lsa, qanaqadir bizani ularga nisbatan bir iltimosimiz bo'lsa, hammasini to'la-to'kis chiroyli qilib joyiga qo'yib hurmatimizni va qolaversa, qaysidir sohalarda, qaysidir yo'nalishlarda biz ular bilan hamkormiz. Ya'ni azizlar, men fursatdan foydalanib Jahon tillari universitetidagi o'qiydigan Sardor ismli talabaga yana bir bor minnatdorchilik bildiraman mana shunday chiroyli, ajoyib savol uchun va mana shu savolga javobim yana qisqa qilib aytadigan bo'lsam, eng katta kuch bu mana bu joyda, mana bu joyda. Boshda va qalbda. Pulam, tanish bo'lishim, bular albatta kerak, lekin bular ikkinchida, ikkilamchi. Bosh joyida bo'lsa, qalb joyida bo'lsa, xohlagan joyda, eng oddiy joydan ham kichikkina narsadan boshlanib, mehr bilan, mehnat bilan o'zimizni nima deydi, bir tashabbuslarimiz bilan har qanday joyda qisqa muddat bilan katta muvaffaqiyatlarga erishishimiz mumkin. Shuning uchun muvaffaqiyatga erishish uchun birinchi o'rinda inson o'zini shaxsini ustida ishlash kerak. Shaxs qanchalik buyuk bo'lsa, shaxsni qalbi qanchalik keng bo'lsa, shaxsni ongi va tafakkuri qanchalik kuchli bo'lsa, shunga yarasha uni xatti-harakatlari kuchli bo'ladi va muvaffaqiyatga erishish tezligi ham kattaroq bo'ladi. Azizlar, hammangizga omad tilayman, hammangizga shaxsiy yuksalishni tilayman va hammangizga katta va ulkan muvaffaqiyatlar tilayman. Sog' bo'linglar, rahmat. Azizlar, agar video lavhalarimiz sizga yoqayotgan bo'lsa va eng asosiysi sizga qandaydir manfaat keltirayotgan bo'lsa, biz bundan xursandmiz va albatta keyingi yangi videolarimizni birinchilardan ko'rish uchun kanalimizga obuna bo'ling. Va qandaydir savollaringiz bo'lsa, ularni izoh holatida videoni ostiga yozib qoldiring. Birga bo'lganingiz uchun sizga ming rahmat.